Muhtojam nasib bo'lsa do'stlar, Qashqadaryodan yangi proyekt boshlamoqchi. Birgalashib, birgalikda yordam beramiz. Nima dedingiz? Qanday izlar? Mazani yashayaptim. Inshaalloh. Ketdik. Buni tushirib olaylik ham. Keling Muhtojam. Muhtojam bilan video davom 14 Assalomu alaykum Islom Power kanali obunachilar, sizlar bilan ko'rishib turganimizdan juda xursandmiz. Aziz do'stlar, biz bugun Yalash Jannatning 5 loyihasiga tashrif buyurdik. Aziz do'stlar, Vodiydan, Surxondaryodan mehmonlar tashrif buyurgan. Muhammadjon va Surxondaryodan videolarni o'tkazmasdan kuzatib borasiz. Bu yerda nima ishlar bo'layotgani, patolog uchun materiallar kelgan. Ko'rib boramiz hozir. Necha kundan beri o'zimiz ham kelgan yo'q edik. Havosi yomg'ir sovuq bo'lgani uchun siz bilan birgalikda hozir kuzatib boramiz. Hammalaringizga omad yor bo'lsin. Bo'lmasa biz videoni boshlaymiz sizlarga yaxshi kayfiyat tilagan holda. Aziz do'stlar, shu o'rinda bizning kanalimizdagi rozigirish ham davom etmoqda. Shuni aytib o'tib ketay. Bilet narxlari arzon. Rossiyadagilar uchun 1.5 ming rubldan, O'zbekistondan ham o'ynashingiz mumkin. O'zbekistondagilar uchun 200 ming so'mdan, boshqa davlatlarda bo'lsangiz 20 dollar evaziga viza kartasini qo'yganmiz. 3 ta karta qo'yilgan, Telegram raqamlar chiqib turibdi. 5 ta avtomobil qo'yilgan, 3 ta Cobalt, 1 ta Spark, 1 ta Matiz avtomobillari. Spark bilan Matizimiz polni navrot qilingan, aziz do'stlar. Diskalar, rullar almashgan, faralar o'zingiz ko'rib guvohi bo'lasiz. Va Matizni navrot qilish uchun yana bitta Matizni pulga ketgan azizlar, juda ham zo'r mashin. Undan tashqari 30 ta o'ringa 3000 rubldan, 40 ta o'ringa 5000 rubldan pul yutuqlari bor. Hammalaringizga omad yor bo'lsin. Bo'lmasa biz videoni boshlaymiz. Ketdik. Qera qol. Shuni pechga ketdimmi? Matiz yo'q edi. Ha, yo'q, men ana mashin bilan ketdim Muborakka. Ananga g'ayrat bor-chi? Hayrat, o'zimizda. Ha, ha. Mana shuni bir ko'rsam, menda bor edi. Hayrat. Eng ustiga qolasan, keyin qaytib kelasan. Ha, bu olib kelsam hamma vaqt tashlagan, ya'ni bobo, modam. Tog'ayga. Rahmat sizga. Bordim men. Jo'rash. Jo'rash joyni ko'rsa. Yo, hozir bitta-bitta bo'shatamiz. Bir sira tiqamiz. Ha? Jarazadan. Sinadimi bu 6 metrlik bir qismi? 4 metr. 5 metr. 5 metr. Bu 4 metrlik mi? Ha, 4 metrlik. Davay, ket. Davay, ichkariga kiraylik. Davay, ichkaridan kiraylik. Odilbek, qoch. Jo'rash, hammasini gulini alohida-alohida bosganda, maylim? O'zingga yaxshi bo'ladi. Aprelgacha shunday bo'ladi. Sizlarga qor yog'ibdi-ku. Qor yoqqan. Tepalarni adirgan bo'l. Keyingi oy ham baribir yana salqin bo'ladi. Ro'za boshlan, har doim o'z ro'za vaqtida salqin. Endi suvga qo'yiladi-ku. Qasovmi? Ya 4-5 ta bor. Ana bilan qo'yganmiz, qo'yamiz.
Operatörler şuraya aşıp koymayın mı olayız gene onu? İlke. İlke. Gekin hep senden baksın. Ne var efendim? Huzur. Sağ koyun ya kanka böyle. Çok koyun yani. Yorup taşadı. İslam Muraviye'yi yorup koydu dep koy ablaşka. Tam bom mu? Kaska mı öldü? Ha? Kaska. Aka onun için bir tek de sizi kalleriz bilinmeydi. Az gün aydın kız. Ha çünkü al vereceğim. Bu tarafında bu tarafında bir yoruyum. Ha ne böldü? Ne böldü? Böldü. Çapa ye çiğne. Kaskan içi sokuyor mu buranın izdaki? Ben bunu boğazdım mı? Bir şey olsun. Ha? Maşında duram ya. Vagonchaya taşlagina Sardorga. Bu Niyat kol sağlayın, niyat kol. Çünkü ahır kutu. Tamam mısın? Tamam. Pul bir işe yarım yaptı mı? Marası mı? Böldü. Pul bir iş marası mı? Tamam.
Selam pulleri. Sen ne kvartiyeler kalıttı? En kilo tam. Qaytasi bola mo'ldan tozalab kelyapti, men aytdim birinchi bir tozalab chiq. I bir ham birinchi tozalayapti, ham jo'ra. Mana bu yerni nostechkani eng pasti bilan 0 qilib olyapti. Olsin, keyin og'daramizda. Hozir baland past bo'lib yotsa suv o'ynab yotadi. Buni bog'da stena bunday joy qo'ldirish kerak edi. Joy qo'yish kerak edi. Shunda tashki nima bo'lmasligi. Yemirilmasi uchun ha? Bu masa ozgina joy taylab keyin odashni boshlash kerak. Ozgina joy taylab bitta lapatni ko'tarib yoqqa taylashga xuddi joyaday bo'ladi-da. Ha, to'g'ri, quruq, ha, quruqqa to'lib aylantirib yoqqa taylashga mos cho'kib qoladi. Suv ko'chaga chiqib ketadi. Ha? Suv ko'chaga chiqib ketadi. Ko'chaga chiqib ketadi, suv bo'lmaydi. Hozir qancha hovlicha, men undan oqadi. Qolgan orqa ishib ketaversa kichkina hovli bo'lsa, ozgina joy ham. Ha, mana bu ichidagilar chuqur taylansa, chuqur bo'lib qoladi. Yoqdimi bizni proyekt muhtojdan? Zo'rmi? Mana shunaqa gap bor tog'lar, videolarimizni o'tkazmasdan ko'rganliklaringiz uchun rahmat. Kimdir ana plastikni narxlarini bilib oldilaringiz, kimdir rekani narxini. Rekani narxi 3600 so'm ekan metri do'stlar, 2.5 ga 4. Plastiklarni hali qog'ozini ko'rsataman, narxini aytmayapman. Lekin bilmayman, ish qilib 1 million 195 ming bo'lgan. Obunachilar sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videoda ko'rishguncha. Sog' bo'lasizlar do'stlar. Qo'llab-quvvatlab videolarimizni ko'rib, layklarni bosib, kommentariyaga fikrlaringizni qoldiring. Xudo xohlasa, har kuni bu borishga harakat qilamiz. Avvalda yo'q.